شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ramazon suhbatlari turkumidagi navbatdagi suhbatimizga xush kelibsiz. Alloh taolo bu suhbatlarimizni siz va bizga va barcha musulmonlarga foydali va barakali qilsin. Amin. Bu o'rinda men o'zimga va birodarlarimga Iso Masih alayhissalom beshikdalik holida aytgan bir so'zni eslataman. U bunday degandi: "Alloh meni qayerda bo'lsam ham ko'p yaxshilik va barakotlar sohibi qildi." Bugungi suhbatimizni baraka keltiruvchi bo'ling deb nomladik. Ey Allohning bandasi, insonlarga yaxshilik va baraka keltiruvchi bo'ling. O'zingizga, ahli oilangizga, yori do'stlaringizga, qo'ni-qo'shnilaringizga, hamshaharlaringizga, umuman yer yuzidagi barcha musulmonlarga baraka olib keluvchi foydali va kerakli odam bo'ling. Safarda bo'lsangiz, qayerga tushsangiz ham birinchi navbatda e'tibor beringki, o'sha diyor ahli sizdan nima foyda oldi? Johillarga ilm o'rgatdingizmi? Kambag'allarga xayru ihson qildingizmi? Ehtiyoj sohiblarining ehtiyojini qondirdingizmi? Bir musulmonning aybini yashirdingizmi? Yosh yalanglarni qarindoshlari bilan silay rahim qilishga targ'ib qildingizmi? Ota-onaga yaxshilik qilishga undadingizmi? Qarang. Qayerda bo'lsangiz ham o'sha yerdagilarga faqat yaxshilik keltiruvchi bo'ling. Ularga kerakli inson bo'ling. Odamlarni Alloh taoloning yo'liga chaqiring, johilga ta'lim bering, yaxshilikka chorlang. Agar o'zingiz yaxshilik qilishga qodir bo'lmasangiz, boshqalarni bunga chorlang. Alloh taolo ulug' kitobida shunday deydi: "Ey payg'ambar, mu'minlarni jihodga chorlang." Bu o'zotning davrlarida edi. Siz ham imkon qadar faqat yaxshiliklarga chorlang. Alloh taolo aytadi: "Yo'q. Sizlar yetimga xayru sahovat ko'rsatmaysizlar. Kambag'al miskinga taom berishga bir-birlaringni targ'ib qilmaysizlar." Kambag'al miskinga taom berishga bir-birlaringni targ'ib qilmaysizlar degan oyat karimadan tushuniladiki, biz miskinga taom berishga bir-birimizni undashimiz kerak ekan. Barakali va kerakli inson bo'ling. Agar yaxshilik qilish qo'lingizdan kelmasa, hech bo'lmasa yaxshi gap gapiring. Shunda ham baraka bor. Shunda ham yaxshilik bor. O'zingiz yaxshilik qilishga qodir bo'lmasangiz, boshqalarni bunga yo'llab qo'ying. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, yaxshilikka yo'llab qo'yuvchi o'sha yaxshilikni qilgan bilan barobar. Sadaqa qilishga qodir bo'lmasangiz, boshqalarni sadaqa qilishga targ'ib qiling. Umuman, qayerda bo'lsangiz ham faqat yaxshilik keltiruvchi bo'ling. Fitna chiqishiga, odamlar ichida yomonliklar urchishiga sababchilardan bo'lmang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga sehr qilinganida u zot biz uchun ibrat darsini berib qo'yganlar. U zotga sehr qilingan kunlari uzoq duo qildilar. So'ng bir kuni: "Ey Oyisha, sezdingmi? Alloh taolo fatvo so'ragan ishimda menga fatvo berdi", dedilar. "Bu qanday bo'ldi yo Rasululloh?" dedilar Oyisha. U zot dedilar: "Oldimga ikki farishta keldi. Biri oyoq tomonimda, ikkinchisi bosh tomonimda o'tirdi. Bosh tomonimda o'tirgani oyoq tomonimda o'tirganiga, bu kishiga sehr qilingan", dedi. "Kim sehr qilgan?" dedi unisi. "Labid ibn Asam bir taroq va soch tolasiga sehr o'qib, Zarvon qudug'iga tashlagan", dedi. Shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ali roziyallohu anhuni yubordilar. U sehr qilingan narsalarni quduqdan chiqarib oldi. So'ng quduqni ko'mib tashlandi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kim u zotga sehr qilganini bildilar. Hatto bir rivoyatda ochiq aytilganki, buni Labid ibn Asamning qizlari qilgan edi. Oyisha roziyallohu anha: "Yo Rasululloh, ularni qatl qilmaymizmi?" dedilar. Hadisning shu yerga e'tibor bering. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir asosni belgilab berdilar. U zot aytdilarki, "Menga Alloh shifo berdi. Men odamlarga yomonlik qilishni xohlamayman." Doimo fitnaga sabab bo'lmaslikka haris bo'ling. Ahlingizda fitna chiqishiga sababchi bo'lmang. Farzand deyarli har kuni otasiga bir muammo ko'tarib keladi. Bir kuni maktabida bir o'quvchi bilan urushib muammo chiqaradi, ota borib u muammoni hal qiladi.
Ertasi kuni o'qituvchisi bilan bir muammo chiqaradi. Ota uni ham yechadi. 3-uchinchi kuni qizlar bilan urushib bir muammo chiqaradi. U qiz shikoyat qilib keladi, otasini va onasini so'kadi. Nega shunday? Axir Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlardan biringiz o'z ota-onasini so'kmasin deb aytganlar. Ya Rasululloh, bir kishi qanday o'z otasini so'kadi deyshtdi. Birovning otasini so'kadi, u ham buning otasini so'kadi. Birovning onasini so'kadi, u ham buning onasini so'kadi dedilar. Shunday ekan, oila a'zolaringiz va yaqinlaringizga muammolar kelishiga sabab bo'lmang. Sizni deb yaqinlaringizning yuzi shuvut bo'lmasin. Aksincha, siz haqingizda gapirilganda faqat yaxshi gaplar aytilsin va siz tufayli qavm qarindoshlaringizning yuzi yorug' bo'lsin. Sizdan qo'ni-qo'shnilaringiz, hamshaharlaringiz faxrlanishsin. Falonchi qo'shnimiz juda yaxshi odamda, hurmatga loyiq odam. Biz undan faqat yaxshilik ko'rdik, deysin. Odamlar ichida yomonlik bilan tilga olinadigan bo'lmang. Balki faqat xayru baraka olib keluvchi bo'ling. Barakaning ma'nosi yaxshilikning ziyoda bo'lishi demakdir. Barakali bo'l degani odamlarga foyda keltiruvchi bo'l deganidir. Alloh taolo mol davlat bergan bo'lsa, sizda uning asari ko'rinsin. Undan atrofdagilarga ehson qiling. Alloh taolo ilm bergan bo'lsa, ilmingizdan odamlarni foydalantiring. Alloh taolo obro' bergan bo'lsa, obro'ingizdan foydalanib odamlar orasini isloh qilishga harakat qiling. Shu o'rinda ba'zi ahli ilmlar bir orol xalqi to'g'risida hikoya qilgan bir hikoyani aytib o'tmoqchiman. O'sha orolliklar duo qilib, Alloh taolo Umar ibn Abdulazizning gunohini kechirsin, Hajjoj ibn Yusuf Saqafiyga esa yaxshi mukofotlar bersin, deyshar ekan. Odamlar ajablanib, Umar ibn Abdulaziz roshid xalifa bo'lsa, Hajjoj esa qonxo'r zolim bo'lsa, qanday qilib sizlar Umar haqida xuddi katta bir gunoh qilgan odamdek Alloh gunohini kechirsin deysizlar-u, zolim Hajjoj haqqiga yaxshi mukofot so'rab duo qilasizlar, dedilar. Ular, ha, shunday, deyishdi. Chunki Umar ibn Abdulaziz bezori yomon kimsalarni mamlakatdan badarg'a qilardi va bizning orolimizga surgun qilardi. Umar tomonidan orolimizga surgun qilingan falonchi bu yerga kelgach qarindoshlarimiz o'rtasiga ixtilof soldi. Mollarimizni o'g'irladi, bizga qattiq aziyatlar yetkazdi. Qizlarimizga tegajog'lik qildi, xotinlarimizga azor berdi, o'rtamizda fitna olovini gurullatdi. Shuning uchun biz Umar ibn Abdulazizni Alloh kechirsin deymiz. Ammo Hajjoj solih kishilarni badarg'a qilardi. U orolimizga bir solih insonni surgun qildi. U odam johillarimizga ilm berdi, o'rtalarimizni isloh qildi, bolalarimizga qarindoshlik aloqalarini tiklashni o'rgatdi, ota-onalarga qanday yaxshilik qilish kerakligini ta'lim berdi. Shuning uchun biz Hajjojni Alloh yaxshi mukofot bilan mukofotlasin deb duo qilamiz, dedilar. Hokazo ular o'zlariga yetgan manfaatlardan kelib chiqib gapirdilar. Xayr barakali inson qayerda bo'lmasin faqat baraka keltiradi. Shuning uchun Yusuf Siddiq alayhissalomni zindonda yotganida ham barakotli bo'lganini ko'rasiz. Zindon ahli uni hurmatlab bilmaganlarini so'rardilar. U ularga ta'lim berardi. Eslang, u zindondagilarni tavhidga yo'llab qo'ydi. Bu haqda Yusuf surasida shunday deyiladi. Yusuf zindonda o'zi bilan o'tirgan ikki yigitga dedi: "Turli tuman soxta olihalar yaxshimi yoki yagona va g'olib Allohmi? Sizlar Allohni qo'yib, o'zlaringiz va ota-bobolaringiz johillik bilan o'zingizga iloh qilib olgan butlarga ibodat qilasiz. Alloh ularning ilohligiga hech bir dalil hujjat tushirgan emas. Hukmronlik sheriksiz yagona Allohning o'ziga xos. U sizlarni faqat uning o'ziga ibodat qilishga buyurdi. Biroq odamlarning ko'plari buni bilmaydilar." Zindondagi o'sha ikki shaxs unga: "Bizga tushimizning ta'birini aytib ber. Biz seni muhsin, ya'ni yaxshi insonlardan deb ko'ryapmiz", deyishdi. Yusuf zindonda ham muhsin edi, shohlik taxtida ham muhsin edi. Podshohlik taxtida ekanida aka-ukalari uni tanimagan holda unga shunday murojaat qilishgan: "Ey Misr podshohi, bizga va xonadonimizga ocharchilik keldi. Bu safar biz huzuringizga arzimas matolar keltirdik. Buning evaziga siz bizga ilgari yaxshi baholarga bergan oziq-ovqatlaringizni bersangiz va mana shu qadrsiz bir necha dirhamlarimizni qabul qilish bilan bizga muruvvat ko'rsatib yaxshilik qilsangiz, shubhasiz Alloh muhtojlarga marhamat ko'rsatganlarga ajru savoblar bergay", dedilar. Boshqa bir oyatda Yusufning aka-ukalari unga shunday deyishadi: "Siz Binyaminning o'rniga bizlardan birimizni oling. Albatta biz sizni bizga ham boshqalarga ham go'zal muomala qiluvchi kishilardan ekaningizni ko'rmoqdamiz.
Agar mahbus bo'lib qolsangiz, qamoqdagi birodarlaringizga nisbatan xayr va baraka keltiruvchi bo'ling. Ishxonadagi birodarlaringizga yaxshilik keltiruvchi bo'ling. Ishxonadagi hamkasblaringizga hasad qilmang. Ularga xolis nasihatgo'y bo'ling. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaxshi ishlar haqida gapirib, kasb hunar egasiga yordam berasiz yoki hunari yo'q uquvsiz odamni kasb hunarga yo'llab qo'yasiz deganlar. Masalan, duradgor bo'lsangiz va yoningizdagi hamkasbingiz duradgorlikni yaxshi bilmaydigan bo'lsa, unga siz o'rgating. Ishini yaxshi o'zlashtirishiga yordam bering. Ishdagi qiyinchiliklarni qanday yengib o'tishni o'rgating. Qayerda bo'lsangiz ham doimo faqat xayr va baraka keltiruvchi bo'ling. Qayerga borsangiz, odamlar sizdan nima foyda olishlari mumkinligini izlanib o'rganing. Odamlar ichida yomonlik yoyilishiga sababchi bo'lmang. Bir odam yo'lda sizni so'ksa, siz ham to'xtab uni so'kishingiz mumkin. Siz bilan urushsa, siz ham to'xtab u bilan urushishingiz ham mumkin. Qavm qarindoshingizni yordamga chaqirib, o'rtada urush janjalni kuchaytirishingiz ham mumkin. O'rtopolonda ahlingizdan kimlardir o'ldirilishi ham mumkin. Xo'sh, kim sababchi bo'ldi bunga? Siz albatta. Lekin siz o'z ahlingizga baraka keltiruvchi kishi bo'lsangiz va Alloh taoloning johillardan yuz o'g'iring degan so'zlariga amal qiluvchi bo'lsangiz, muammo bartaraf bo'ladi. Kuchingizni ham behuda narsaga sarflamaysiz, ahli oilangizni ham saqlab qolasiz. Birovning o'limiga ham, o'rtada katta muammolar chiqishiga ham sababchi bo'lmaysiz. Misrning yuqori qismi, janub viloyatlaridagi odamlarning hayotini ko'ring. Bir kishi bir qabiladan birovni o'ldirib qo'yib, butun qabiladoshlarining boshini baloga qo'yadi. O'ldirilgan shaxsning qarindoshlari qotilning butun qabilasini poylab yuradi. Qo'lga tushganini o'ldiramiz deb. Shu bilan bu odam o'z qabilasiga balo va musibat kelishiga sabab bo'ladi. Lekin yaxshi insonning ahli oilasi u sababli yaxshilik bilan tilga olinadi. Shunday ekan, aslo o'zingizni ham qavm qarindoshlaringizni ham muammolarga duchor qilmang. Qarindoshlaringizni yig'ib kelib, o'rtada pichoqbozlik qilish va qabilalar o'rtasida urush olovini yoqish o'rniga o'zingiz yegan bir musht yarim mushtdan ko'z yuming. Aks holda bu urush janjallar nima bilan tugaydi? Kimdir qamaladi, kimdir pichoq yeb o'ladi. Oxir oqibat kim sababchi bunga? Hammasiga siz sababchi bo'lib qolasiz. Shunday ekan, o'z ahli oilangizga ham faqat yaxshilik keltiruvchi bo'ling va odamlarga yomonlik kelishiga sababchi bo'lmang. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan munofiqlarni o'ldirmasliklari sababi so'ralganda, u zot odamlar Muhammad o'z ashoblarini o'ldiryapti deb gapirib yurmasinlar, deb aytganlar. Yana u zot sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, "Ey Oyisha, agar qavming kufrdan yaqindagina qutulgan bo'lmaganida edi, Ka'bani buzib, uni Ibrohim poydevorlari ustiga qayta qurgan bo'lardim. Lekin men ularning qalblari buni qabul qilmasligidan qo'rqaman." Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ka'bani buzib, Ibrohim alayhissalom qurgan poydevor ustiga yangidan qurishni istadilar, lekin bir narsadan qo'rqdilar. Odamlar bu odam Ka'bani o'z boshimchalik bilan buzib boshqalardan qurdi deb gapirishlaridan qo'rqdilar. Shuning uchun, "Ey Oyisha, agar qavming kufrdan yaqindagina qutulgan bo'lmaganida edi, Ka'bani buzib, uni Ibrohim poydevorlari ustiga qayta qurgan bo'lardim. Lekin men ularning qalblari buni yoqtirmasligidan qo'rqaman," dedilar. Alloh sizlarga baraka ato etsin. Barchamizni qayerda bo'lsak ham o'zimizga, ahli oilamizga, qo'ni-qo'shnilarimizga, el-u yurtga faqat xayr va baraka keltiruvchi kishilardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.